San uchun aytilar bugun olam. Shodligingdan shod bo'lsin olam. Yuzimda tabassum, yozmoqqa oldim qalam. Azon chaqirmoqqa yugurgan bolam. Shodlanar yuragim shodligingni bilsa. Azonning ovozini eshitib yugursa. Baxtliman ona, onajon deya ozon chaqirganin eslatib tursa. Azon chaqirmoqqa yugurgan bolam. Dunyo shodligi shodlikka to'lgin. Usmon Ali Makka-yu Madinaga imom bo'lgan. Dunyo shodligi ila shodlikka to'lgin. Usmon Ali Makka-yu Madinaga imom bo'lgan. Allohim bergan quvonchim o'zing. Dada deb aytilgan ilk bor aytgan so'zing. Qori o'g'limsan, sandadir bor umidim. Azon chaqirmoqqa yugurgan bolam. Shirin ovozing dilimga dori. Makka-yu Madinaga bo'lgin ilohim qori. DJ Husanboy dadagu Madina bononang. Azon chaqirmoqqa yugurgan bolam. Azon chaqirmoqqa yugurgan bolam. Dunyo shodligi ila shodlikka to'lgin. Usmon Ali Makka-yu Madinaga imom bo'lgin. Dunyo shodligi ila shodlikka to'lgin. Usmon Ali Makka-yu Madinaga.